Элитный районда авторский проектда ремонтга битқизилган квартира қидирётган мужозларимиз учун жуда ҳам зор таклиф. Муработ тумани Infinity новостройкасини ропарасидаги Габуз домимизни 4-қабатида 250 квадрат метрли шу файзли хонадонимизни сотувда. Сизларга основной ходдан бошлайман видеомизни. Уйимизни плюслари жуда ҳам кўп, ҳаммасини кетма-кетчилиги тушунтириб кўрсатиб бераман. Основной eshikdan kirganimizda oyna va oyoq kiyim kiyish uchun divanchiklar qoldirilgan. Eshikdan kirganda chap qo'limizda umumiy hojatxona. Santexnikaga keladigan bo'lsak, to'liq holatda italyanskiy santexnika ishlatilgan uyimizda. Mebellarimiz polnostyu Versace firmasiga tegishli 10 qo'limizda. Kattagina zal, bemalol uyalmasdan mehmonlar shu yerda kutib turasizlar. Katta-katta oynalar qoldirilgan. Havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Stol-stul ko'rishingiz mumkin. Hamma xonada konditsionerlar bor, bu yerda divanna zona, chiroyli televizorlar qo'yib qo'yilgan. Hamma xonada klimat kontrol, kattagina garderobni. Yonginasida oshxonamizda joylashgan. Texnikamiz Bosch firmasiga tegishli. Juda ham chiroyli ko'rishingiz mumkin, havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Oshxonani oldida shundoqgina stolovaya zona joylashgan, oilaviy maza qilib o'tirib ovqatlangani mo'ljallangan joy. Kattagina mesh komnatni koridor. Bo'tta mana narsalar qo'yish uchun oddiy joy qoldirilgan. Chap qo'limizda katta spalni. Shundoq kiyim bilan kirib yashashga tayyor kvartira qidirayotganlarga taklif beramiz. Axlaniyami zonada joylashgan domimiz. Buni ham videomizdan oxirida ko'rsatib o'taman. Umumiy sanozel. Aytib o'tganimdek, hamma narsa bosh firmasiga tegishli va ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni. Kattagina razmeri люстралаган, отдельный вид берилган, ko'rishingiz mumkin. Televizor, garderobni joylashgan va ichida spalniga tegishli отдельный sanozel. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Mehr bilan remont qilib bitkazilgan, zo'r lokatsiyada kvartira qidirayotganlarga maslahat beramiz. Sizlarga domimizni ko'chadan ko'rsatib o'tamiz. Domimizni ko'chadan fasadni videoni ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli Fayzli lokatsiyada joylashgan. Детский игровая площадка ларыблем. Именно Бугабус дома купчили таниды. Паста джой игеланы номинлену яз қалдырамен. Бемалы телефон куп толық малымат алышы ілі мүмкін.